Hello everybody, welcome to my YouTube channel Bomb Learning English. Today we have got a very interesting lesson, idiom lesson. Do you wanna speak English fluently? So keep watching. Salom barchaga, bizning YouTube kanalimizga hushkelipsiz. Bugungi video darsligimizdagi idiomi bu breaking the news. To breaking the news. Va biz bu iborani albatta mukammal tarzda o'rganishga harakat qilamiz. If you're ready, let's go. To break the news. Biron narsani ma'lum qilmoq. To make something known. To make something known bu so'z ingliz tilidagi bu iborani sodda varianti. To make something known. Break the news. Biron narsani ma'lum qilmoq. Yaxshi yoki yomon yangilik haqida kimgadir bildirmoq, kimgadir ma'lum qilmoq. Uzbek tilidagi ma'nosi shu. Uzbek tilidagi ma'nosi yaxshi yoki yomon xabarni kimgadir bildirmoq. Biron narsani ma'lum qilmoq. To make something known. Bir nechta misollar keltiraman bu break the news iborasiga. Lola and Bobur are getting married, but they haven't yet broken the news to their parents. Shu so'zda iborani ishlatilishiga e'tibor bersangiz, break verbi, break so'zi so'zimizda past perfect zamon ishlatilganligi uchun passiv shaklini oldi. Break, broken bo'lib o'zgardi. Hop, so'zga qaytamiz. Lola and Bobur are getting married, but they haven't yet broken the news to their parents. Lola bilan Bobur turmush qurishmoqchi. But they haven't yet broken the news to their parents. Ammo ular ota-onasiga xabar berishgani yo'q. Lola bilan Bobur turmush qurishmoqchi, ammo ular ota-onasiga xabar berishganicha yo'q hali deb ma'no jihatdan shunday tarjima qilsa bo'laveradi. And next example. Bobur, you would better break the news to your father about your wedding. E'tibor bergan bo'lsangiz, bu so'zda iboramiz qanday bo'lsa shunday ishlatildi. Break fe'li doimgidek break bo'lib, oddiy zamonda You would better break the news to your father about your wedding. Bobur, otangga nikoh to'ying haqida bir qator ma'lum qilib qo'ysang yaxshi bo'ladi. Bobur dadangga to'ying haqida xabar berib qo'ysang yaxshi bo'ladi deb tarjima qilishimiz mumkin. Break the news. Breaking news degan albatta ko'rsatuv ham bor. Bu so'zni yodlab olish menimcha muammo bo'lmaydi. Faqat bu so'zni o'zingizda ko'proq foydalaning, do'stlaringiz bilan, guruhdoshlar bilan gaplashayotganda ko'p foydalaning. Video darsligimiz sizlar uchun foydali va sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa yoki noroziliklar, kamchiliklar bo'lsa, iltimos o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldirishingizni so'raymiz. Chunki biz uchun bu juda ham muhim. Yangi kanal va yangi videolar joylanmoqda. Albatta niyatlarimiz katta. Juda ham foydali bo'lgan video darsliklarni tayyorlashda doim biz harakatdamiz. Bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida va yangi chiqayotgan videolarimizni birinchilardan bo'lib tomosha qilish uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Va videolarimizga like bosib, videolarimizni ko'pchilik ko'rishiga o'zingizni hissangizni qo'shishingizni so'raymiz. Hozircha biz video darslikni tugatamiz. Bye bye for now. See you next time.